Assalomu alaykum, efirda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Mehribon Nuraddinova. Ellikqal'a pedagogika fakultetida prokuror va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuv tafsiloti bilan hamkasbim Sohib Jamol Madrimova lavhasida. Davlatimiz rahbari tomonidan har tomonlama yoshlarga berilayotgan e'tibor, ularga qaratilayotgan sharoitlar davlat siyosati darajasida ekanligi barchani quvontirmoqda. Har qanday davlat mas'ul amaldorlari yoshlar bilan suhbat o'tkazib, ularning sharoitlarini, muammolarini o'rganib, ularni hal qilib kelmoqda. Yoshlar bilan ishlashda samarali yondashuvlardan biri bo'lgan tadbir prokuror va yoshlar uchrashuvlari ham shular jumlasidandir. Ellikqal'a pedagogika fakultetida Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori Karimov Xidir Samadovich bilan tumandagi yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda Ellikqal'a tumani hokimi Saydamat Saydalimovich Avezov, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Ellikqal'a tumani kengashi a'zolari, tuman prokuraturasi xodimlari, tuman ichki ishlar bo'limi, O'zbekiston Respublikasi prezidentining tumandagi xalq qabulxonasi, tegishli tashkilot va muassasalar rahbarlari, ommaviy axborot vositalari va keng jamoatchilik vakillari, shuningdek tuman yoshlari ishtirok etdi. Tadbirdan ko'zlangan maqsad O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 27-dekabr kuni o'tkazilgan mamlakat yoshlari bilan uchrashuvda yoshlarga oid davlat siyosatini yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan topshiriqlarni amalga oshirish, tuman yoshlarining muammolari bilan ishlash hamda mamlakatimizda inson huquq va erkinliklarni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan islohotlar mazmun mohiyatini yoshlarga yetkazishga qaratildi. Uchrashuv davomida so'z olgan Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori Karimov Xidir Samatovich jamiyatda yoshlarning huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini yuksaltirib borish davr talabi ekanligi hamda qonun ustuvorligini ta'minlash, qonuniylikni mustahkamlash, yoshlarni O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi va boshqa qonun hujjatlariga hurmat ruhida tarbiyalashda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan birgalikda jamoatchilikning o'rni muhim ekanligi, yoshlar bilan alohida ishlashning samarali tizimi yo'lga qo'yish lozimligi ta'kidladi. Yoshlar bilan alohida ishlashning samarali tizimini yo'lga qo'yish lozimligini alohida ta'kidladi. Shundan so'ng Ellikqal'a tumani hokimi Saydamat Saydalimovich Avezov so'zga chiqib, yoshlarga oid davlat siyosati qonunchiligi borasida tumanda amalga oshirilayotgan ishlar, yoshlar o'rtasida jinoyatchilik, giyohvandlik va huquqbuzarlikning oldini olish, yoshlarga yaratib berilayotgan imkoniyat va shart-sharoitlar, tadbirkorlikka yo'naltirish, tadbirkorlarga kredit olishda nimalarga e'tibor qaratishlari lozimligi haqida to'xtalib o'tdi. Bo'lib o'tgan mazkur uchrashuvda tadbirkorlik faoliyatini boshlash istagida bo'lgan yoshlarning biznes g'oyalari tinglandi hamda ularga imtiyozli kreditlar berildi. Uchrashuv davomida yoshlarga oid davlat siyosati qanday amalga oshirilyapti, qanday muammolar bor va ularni qanday hal qilishimiz kerak kabi mulohazalar o'rtaga tashlandi. Savollar muhokama markazida bo'lar ekan, yoshlarning mulohaza va takliflari tinglandi. Samimiy muloqot tarzida o'tgan uchrashuvda yoshlar erishayotgan yutuqlari bilan birgalikda o'zlarini qiynayotgan turli muammo va masalalar yuzasidan fikr bildirdi. Yoshlarning aksariyat murojaatlari joyida ijobiy hal etilgan bo'lsa, ijrosi ma'lum muddat talab etiladigan taklif va murojaatlar, tashabbuslar mas'ul xodimlar zimmasiga yuklatildi. Darvoqe, uchrashuv davomida Ellikqal'a pedagogika fakulteti foyesida tuman yoshlari tomonidan ko'rgazma tashkil etildi. Unda yosh tadbirkorlar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etdilar. Shuningdek, tadbir doirasida tumandagi Barkamol avlod bolalar markazida yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha 5 ta muhim tashabbus mavzusida ko'rgazmalar tashkil etildi. Ko'rgazmada yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanish, yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish, sportning ommaviyligini yanada oshirish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, kasb-hunarni egallash maqsadida turli amaliy ishlar olib borayotganiga alohida e'tibor qaratildi. Sportchi hamda iste'dodli yoshlarning chiqishlari esa tuman yoshlarining qalbida shijoat, g'ayrat hamda ona vatanga muhabbat, tinchligimiz bizni ko'z qorachig'idek asrab avaylash hissini yanada oshirdi.
Shuningdek, uchrashuv davomida tumandagi iste'dodli va iqtidorli yoshlar hamda yosh tadbirkorlar Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Uchrashuvdan so'ng mehmonlar yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan imtiyozli kreditlar olgan tadbirkor yoshlar bilan uchrashishdi. Dastlabki manzil Mustafa mebel sexi bo'ldi. Mehmonlar hamda tumanning bir guruh yoshlari sex faoliyati bilan tanishdilar. Shundan so'ng mehmonlar Jayxun baraka chevarlari tikuvchilik sexida bo'lishdi. Mehmonlar tikuvchilik sexi faoliyati hamda ishchilarga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdilar. Tadbirkorlikning bu turiga qiziqqan tuman yoshlariga shu yerning o'zida tegishli tavsiyalar berildi. Bizlar o'zimiz qayta ishlab, maqsad o'zimiz yuz so'mga sotishimiz kerak. Pul o'zimizga kelishi kerak. Qachon ko'zimiz pul kelsa, biz boy yashaymiz-da. Maqsad boy yashashimiz. Bir so'z bilan aytganda, bu kabi uchrashuvlar taklif va rejalar bilan maydonga chiqayotgan yoshlarni kashf qilishga, ularning qiziqish va xohishlarini to'g'ri yo'naltirishga xizmat qiladi. Mamlakatimizda shu jumladan Ellikqal'a tumanida ham sil kasalligining oldini olish, sil bilan kasallangan bemorlarni davolash borasida tajribali shifokorlarimiz tomonidan sezilarli natijalarga erishilmoqda. Dasturimizning galdagi lavhasida Ellikqal'a tuman sil kasalliklari dispanseridan tayyorlandi. Masalan, o'tgan asrning 90-chi yillarida har 100 ming aholiga 76 nafar suyak silga duchor bo'lganlar ro'yxatga olingan bo'lsa, hozirda bu raqam sezilarli darajada kamaygan. Aholini sil kasalligidan saqlash va uning oldini olishga hukumatimiz tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Davlatimiz tomonidan ajratilgan mablag' evaziga qurilgan Ellikqal'a tumanlar aro sil kasalliklari dispanserida zamonaviy tibbiy xizmat ko'rsatish uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Ellikqal'a rayonlar ara sil kasallikleri shifoxonasi 13-chi yilda 15-chi yanvar kuni açılıp, təşkil tapılıp, şu anda 100 koyka olup açılıverdi. İndi hazır uşu kasalliklerinin biraz kəmegelliği bilen, ötüşüp gitken sortlarının çıkıp duruları bilen sahanının kəmegelliğinin hesabına hazır 75 koyku balisamız var. 75 koyku da biraz dilini yapıp kaldık. Kesenler 3 rayonda, 4 gül, 1 ünlü Ellikqal'a rayonda, 3 rayonda nispeten 90-cı yıllara, 2000-cı yıllara Karaganda nispeten köp kemeyip kaldı. Hazır şükür Kudayma. Kesenlikmin İMİSEP tarafından, Global Bank tamamından, özümüzün büccet rayonu büccet tamamından yardım olup kesenler paçtı 90-95%. 7 niş nisli uçuda özler almasa hemen darımız özümüzde var. Yine ondan başka da İMİSEF doktorlar böyle birgelikte hepte de iki mertte bir mertte apkot kılıp keselerin hal ahvalına sorup ambulatori şeriatı çıkardı onu ambulatoriyaya verip ambulatoriyadan darlarını yalmakallarını ya ki başka neler olsa hep gel bir de davalap yine sağlamlaştırıp yuverip durmuş. Hazır 73 keselimiz yatıptı hem besi maramında hem de darlar da yetkilikli bulduktu. Avukattan gep yok yine özünüzden guvaksız kesellerin özürlerin bimarların özürlerim söyleştiler. Hemesi yaşı. Darın saat mi saat? Azanda 10'da, elbette neden ki 2'de, birden ki yine elbette vaktinde aslında 2 keç kurumusunda saat 7'de. 3 vaktinde yine nasıl keç kurum sancıladığının kolları var. Onların keç kurumu saat 10'da alıp ne gün uyku getirdiler. Kesenlerimiz hemesi şükür yaşı. Ölümçülükümüzden, şu, o, ben 90'cı yıllardan, 85'inci yıllardan, 2000'inci yıllardan hesaplaganda bizim istasyonlarda bildir 5, arka 54, her yıl ucu cüda kemik bayağı vaktlerde 8-12 bolardı. Hazır yok ölümcülük tuberkülozdan sil kesenliğinden cüda kemik bitişiyor. Yaşlı hazır hemeniz. Valisamızda ne iş getirttik? Tört uğraşmış, faaliyet gösterttirmiş, kabulhanamız var. Karalpastan'da bir ikinci orunda Harezm'de paçlı yok ama bizler de şöyle neden balgamdan analizini değiştirip analizinden tapıp silge faal sil, ne faal silini tap veredigen analiz, neyemizden ana laboratoriyamizda ishlatib turibdi barimiz. Hozirda bu yerda bemorlarga sifatli va samarali tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Yoquvchon aya ham deyarli 60 kundan beri shu yerda davolanadi. Aya shifokorlar unga ko'rsatayotgan yordamdan minnatdor. Shifokorlarimga katta rahmat. Bolalarim ham, qizlarim ham katta rahmat.
Мақсуд жаныма кеттеден кетті рахмет. Марал қызыма кетті рахмет. Күнде келіп хорымызды аладылар. Тазалықымызды айланып тұрадылар. Рахмет, ауқатларым яқшы. 60 күні яқынлашынды, Құда қаласа жауап берамен деді күні бі 20 күні. Bugun onaxonning ahvoli juda ham yaxshi, kayfiyatlari cho'q. U yana 20 kundan keyin oilasi bag'riga sog'-salomat bo'lib qaytadi. Ammo bu yerdagi shirin suxan shifokorlar uning oilasidek bo'lib qolgan. Men sizlardan shifo topdim, janozan shifokorlar. Men sizlardan shifo topdim, mehribon shifokorlar deb o'zim yozganman. Tibbiyot muassasasi eng so'nggi rusumdagi tibbiy vositalar bilan jihozlangan. Bemorlarga to'liq davolanishlar uchun hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Men Abdullayev Ahmetjon 4 yil tumanining Choraxon bosqichidan keldim. Har yil shu yerga kelib davolanib ketaman. Hamma shifokorlari, hamshiralari yaxshi, yaxshilab qaraydilar. Hamma dori-darmonlari bepul. Hamma narsasi bor o'zinda. Hamma usloviyalari ham yaxshi. Yine hazır 10 gün bop kaldı, özümü yakşın etip, yötel peşeydi, malgamlar toktadı. Nesip olsa yine bir iktidarımız var, şunları alsak yakşı olup gitemiz diye ümidimiz var. Doktorlara rahmet, avukatlarım zor, 3 vak avukat belirledi, doyumlu avukatları. Aşbezlerim rahmet, yakşı kararlar için. Biz shifoxonaga tashrifimiz vaqtida sil kasalligi, uning oldini olish hamda davolash usullar haqida Ellikqal'a tumanlar aro sil kasalliklari dispanseri bosh mutaxassisi fitiziatr shifokor bilan suhbatlashdik. Bizni Ellikqal'a tumanlar fitiziatr shifoxonamiz Ellikqal'a tumani Qoshqora mahallasida joylashgan. 2013 yildan beri shu shifoxonamiz bemorlarga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bugungi kunda biz shifoxonamiz 75 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, 70 hozirgi kunda 73 ta bemorimiz davolanmoqda. Shifoxonada bemorlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bemorlarimizga hozirgi kunda 4 ta shifokor, 30 ta kichik tibbiy xodimlar, 25 ta hamshiralar xizmat ko'rsatib kelmoqda. Shifoxonada bemorlarimizga xizmat ko'rsatish uchun boshqa xodimlar bilan ham ta'minlangan. Shifoxonamizni asosiy budjet tashkiloti bo'lgan hisobidan budjet tashkilotlari va Global MSF fond tomonidan dori-darmon bilan ta'minlangan. Oziq-ovqatlarimiz, zaxiralarimiz yetarli. Bemorlarga hozirgi kunda kuniga dori-darmon 12300 so'm atrofida, oziq-ovqatimiz 14,5 ming so'm atrofida har kun har bitta bemorga kuniga xarajat sarf qilinyapti. Bemorlarimizga shifoxonada qulayliklar yaratish uchun biz bemorlarimiz 6 oydan 2 yilgacha davolanadi. Shularni hisobga olgan holda o'zimizni kutubxonamiz bor. Kitobxonada har xil kitoblarni o'qib, ularni o'qitib, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga har xil sharoitlarimiz bor. Bundan tashqari, yana kelajakda rejalarimiz bor, o'sha shifoxonada bepul Wi-Fi tizimini tashkil qilish va shu bemorlarga shu har xil internet tarmog'idan, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish uchun yengilliklar yaratib berish. Bundan tashqari, shifoxonamizda hozirgi kunda Qoraqalpog'istonda 2-nji o'rinda turadigan referens laboratoriyamiz ishlab turibdi. Bu yerda shu 3-ta tumanga aholisi kelib, o'zlarini shu kasalliklarning oldini olish uniga dastlabki diagnoz tashxislarini qo'yish uchun kelib, juda ko'p bemorlarni murojaat qilib, o'zlarini salomatligi haqida to'liq tashxislar qilib turibdi. Bugungi kunda sil kasalligi ijtimoiy xavfli kasalliklar safida turibdi. Mamlakatimizda silga chalingan bemorlarga bepul tashxis va statsionar xizmatlar ko'rsatiladi. Boshqa epidemiologik xastaliklar bilan bir qatorda sil profilaktikasi uni o'z vaqtida tashxislash hamda davolashga katta e'tibor qaratilayotir. Tibbiyot muassasasida bemorlarning davolanishlari uchun barcha shart va sharoitlar yaratilgan. Fluorografiya xonalari mavjud bo'lib, barcha zarur texnik uskunalar bilan jihozlangan. Malakali rentgenolog shifokorlar faoliyat yuritishadi.
Zamonaviy texnologiyaning so'nggi yutuqlaridan bo'lgan bu majmua tez va sifatli fluorografik ko'rikdan o'tkazish imkoniyatiga ega. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, yurtdoshlarimizning ogohligi, o'z salomatligiga e'tiborli bo'lishi, gigiyena talablariga to'g'ri va tartibli turmush tarziga rioya etishi bu kasallikka qarshi kurashda samarali natijalarni beradi. Bugun yurtimizning qay bir ta'lim maskaniga bormang, u yerda Alisher Navoiy va Bobur Mirzo tavalludiga bag'ishlangan davra suhbati, ochiq darslar va tadbirlarga guvoh bo'lasiz. Shu jumladan bizning 50-qal tumanda ham. Zahriddin Muhammad Bobur shoh va shoir davlat arbobi sifatida barchaning xotirasiga muhrlangan buyuk bobokalonlarimizdan biridir. Har yili 14-fevral ta'lim dargohlarida katta tantana sifatida nishonlanadi. Shuningdek, ushbu kun ta'lim dargohlarida adabiy bayram kechalari, ko'rik tanlovlar, rasmlar ko'rgazmasi, insholar tanlovi kabi tanlovlar buyuk bobomizni yanada yaqindan tanishga, uning ijodini chuqur o'rganishga da'vat etibgina qolmasdan, shoir hayotini chuqurroq anglashga zamin yaratadi. Jumladan 50-qal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 61-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida shoh taxtida shoirdir Bobur shiori ostida adabiy badiy kecha tashkil qilindi. Buyuk bobomiz tavalludining 537 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan adabiy badiy kechada o'quvchi yoshlar faol ishtirok etishdi. Bayram kechasida bilimga chanqoq yoshlar Zahriddin Muhammad Bobur hayotiga oid bilimlarini namoyish qilishdi. Bayram tadbiri orqali kechaga tashrif buyurgan mehmonlar va o'quvchi yoshlar buyuk bobomiz hayoti haqida chuqur ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Ayniqsa, Bobur bobomizning Boburnoma asariga sahnalashtirilgan sahna ko'rinishi adabiy bayram tadbiriga yuqori kayfiyat baxsh etdi. Zahriddin Muhammad Boburning eng sara ijodiyotidan ruboiy, tuyuq, g'azal, muhammas kabi ijodiy chiqishlar barchaning e'tiborini qozondi. Shuningdek, badiy kechada milliyligimizni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar hamda ularga mahorat bilan ijro etilgan raqslar barchaning qalbida o'chmas iz qoldirdi. Adabiy badiy bayram kechasida Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar romani asosida sahna ko'rinishi barchaning olqishiga sabab bo'ldi. Mana bugun 50-qal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 61-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarining 537 yilligiga bag'ishlangan adabiy badiy kecha bo'lib o'tdi. Ushbu kechada maktabimizning o'quvchilari Bobur hazratlarining g'azal va ruboiylaridan namunalar, Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlari asaridan sahna ko'rinishlari ijro etishdi. Vatanga bo'lgan sog'inchi, dilidagi bitmas jarohatga aylangan Zahiriddin Muhammad Bobur g'azallari har bir xonadonda qo'shiq bo'lib jaranglar ekan, demak, uning nomi avlodlari dilidan hech qachon o'chmaydi. Bayram tadbiri so'ngida faol ishtirok etgan va iste'dodlarini namoyon etgan o'quvchi yoshlarga maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Bunday e'tibordan so'ng o'quvchi yoshlar bilimini yanada oshirishga va Zahriddin Muhammad Bobur hayotini yanada chuqurroq o'rganishga ruhlantirildi desak adashmagan bo'lamiz. Mana bizning 61-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Boburning 537 yilligi munosabati bilan shoh taxtida shoirdir Bobur shiori ostida adabiy badiy kecha bo'lib o'tdi. Bu adabiy badiy kechada bizning maktabimizning o'quvchilari faol ishtirok etdi. Bobur bobomizning she'rlarida insonning samimiy tuyg'ulari mujassamlashgan. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidir. Yaxshi kishi yomonlik ko'rmagay hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. Buyuk bobokalonimiz Alisher Navoiy tavalludining 579 yillik munosabati bilan 50-qal'a tuman ta'lim muassasalarida ochiq darslar, bayram tadbirlari keng o'tkazilib kelinmoqda. Alisher Navoiyning millatimiz ma'naviyatini rivojlantirib, halollikka, to'g'rilikka, mehr-oqibatli bo'lishga chorlovchi dilroz g'azallari xalqimizga qolgan ulkan meros desak mubolag'a bo'lmaydi. G'azaliyot olamining yaratuvchanlaridan biri hisoblangan Navoiy bobomiz adabiyotimiz rivojiga o'zining katta hissasini
qo'shgan. Shu jumladan Eliqala tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 41-sonli maktabda ham ochiq dars bo'lib o'tdi. Ochiq dars davomida Alisher Navoiyning g'azallaridan namunalar hamda hayot haqida o'quvchilar o'rtasida savol-javoblar o'tkazildi. Ochiq dars mana shunday qiziqarli savol-javoblarga boy bo'ldi. Ko'rib turganingizdek o'quvchilar guruhlarga bo'lingan va har bir guruh buyuk ajdodlarimiz nomlari bilan nomlangan. O'qituvchi tomonidan berilgan savollarga chaqqonlik bilan javob bergan o'quvchilar o'zlarining bilimdonligi va zakovatlarini namoyish qila bilishdi. O'qituvchi tomonidan Alisher Navoiyning hayoti, faoliyati, yozgan nodir g'azallar haqida ma'lumotlar berildi. Ochiq dars maktabning bir guruh pedagoglar tomonidan kuzatib baholab borildi. O'quvchilar Navoiy bobomiz haqida she'rlar aytishdi, g'azallardan namunalar keltirishdi. G'urbatda g'arib shodimon bo'lmas emish, el anga shafiku mehribon bo'lmas emish, oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa bulbulg'a tikondek oshiyon bo'lmas emish. Shundan so'ng mazkur ochiq dars maktabda tashkil qilingan Navoiy xonlik kechasi bilan davom etdi. Unda maktab o'quvchilar tomonidan Alisher Navoiy hayotdan tayyorlangan sahna ko'rinishi ular iste'dodlarining yana bir qirrasi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ma'no mazmunga boy g'azallar o'quvchilar tomonidan ta'sirli va ifodali qilib aytib berildi. Navoiy xonlik kechasi maktab o'qituvchilari va o'quvchilar tomonidan maroq bilan kuzatib borildi. Men bugun 6A sinfida namunali ochiq dars o'tdim. Bu ochiq darsim Alisher Navoiy hayoti va ijodiga bag'ishlangan. Mana shu ochiq darsda men o'zimning oldimga qo'ygan maqsadimga erishdim deb o'ylayman. Bu ochiq darsda har xil metodlardan, o'yinlardan foydalangan holda o'tdim. O'quvchilarimning ham bu darsga qiziqishi oshdi. Ochiq darsdan keyin maktabimizda Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Bu tadbirda o'quvchilarimiz faol ishtirok etdi va bu tadbir maktabimizda chiroyli va ko'tarinki ruhda o'tdi deb o'ylayman. Maktablarda har bir fan oyligi doirasida ochiq darslar tashkil qilish ta'lim sohasining asosiy mezoniga aylandi. Ayniqsa fevral oyi aniq fanlar oyligi doirasida maktablarda tez-tez ochiq darslar o'tkazilmoqda. Kelajak avlodni har sohadan boxabar qilib, bu bilan birga ona vatanga hurmat ruhida tarbiyalashda maktab dargohining o'rni beqiyosdir. Fevral oyi matematika va informatika fani oyi munosabati bilan Eliqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 25-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ochiq darslar tashkil qilinib kelinmoqda. Jumladan pedagog Roza Latipova tomonidan 3A sinf o'quvchilariga matematika fanidan massa o'lchov birligi mavzusida ochiq dars tashkil qilindi. Ochiq darsda bolajonlar naqadar zirak ekanligini ularning savollarga tezkorlik bilan bergan javoblari orqali ham anglashingiz mumkin. Shuni alohida ta'kidlash joizki, ochiq darsda zamon talabiga javob beradigan texnologiyalardan oqilona foydalanilgan holda dars olib borilgani o'quvchilarni mavzuni tezda o'rganishga va ushbu fanni mukammal o'zlashtirishga zamin yaratadi. Guvohi bo'layotganingizdek, ochiq darsda har xil qiziqarli va xilma-xilligi bilan ajralib turuvchi baliq skeleti kabi metodlardan foydalanildi. Zero bunday metodlardan foydalanilishi o'quvchi yoshlarning ushbu fanga qiziqishlarini orttirib, matematika fanini mukammal o'rganishga yordam berishi shubhasiz. 9 yozamiz. Qog'ozlar shunga qarab daftaringizga yozing. 200 kg teng 2 sentner, 500 kg teng 5 sentner deb. Eliqala tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 25-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida fevral matematika informatika fan oyligi doirasida ochiq darslar, matematik kechalar o'tkazilmoqda. Bu fan oyligi doirasida boshlang'ich sinf o'quvchilari ham faol qatnashib kelyapti. Men bugun 3A sinfda matematika darsidan ochiq dars o'tdim. Bunda yangi metod va axborot texnologiyasi bo'lgan multimedia ilovasidan foydalandim. Darslar davomida yangi PET texnologiyalardan foydalanish o'quvchilarning intellektual bilim salohiyatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan 5 ta muhim tashabbusning 3-chi bosqichi bo'lgan yoshlar orasida kompyuter texnologiyasi va internetdan samarali foydalanishga qaratilganligi uchun bugun darsim davomida o'quvchilarimning kompyuter savodxonligini oshirishga harakat qildim va bunga erishdim deb o'ylayman. Yoshlarimiz, buyuk bobo kalonlarimiz
Al-Xorazmiy, Biruniy kabi buyuk shaxslarning avlodidir. Shu kuni maktabning 9-B sinf o'quvchilariga ham algebra fanidan ikkilangan burchakning sinusi va kosinusi mavzusida ochiq dars bo'lib o'tdi. Ochiq darsni pedagog Gulzor Xudoybergenova yangi innovatsion texnologiyalardan foydalangan holda o'quvchilarga mavzuni yuqori mahorat bilan tushuntirib berdi. O'quvchi yoshlarni bilimlarini sinovdan o'tkazish maqsadida savollar va aqlni charxlovchi masalalar bilan murojaat qilindi. O'quvchi yoshlar bu sinovdan a'lo daraja o'tishdi. Savollarga umuman qiyinchiliksiz javoblar berishdi. Shuningdek, algebra faniga hissa qo'shgan buyuk ota-bobolarimiz haqida ham ma'lumot berib, ularga munosib farzand bo'lib yetishish kerakligi bilimga chanqoq o'quvchi yoshlarga uqtirib borildi. Jumladan darsda guruhlarga bo'linib, bilimlarni sinovdan o'tkazish orqali ilmlar olamini yanada boyitishdi. Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 25-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda fevral oyi matematika informatika fan oyligi doirasida ochiq darslar tashkil qilingan. Men bugun 9-B sinfga matematika fanidan ikkilangan burchakning sinusi va kosinusi mavzusida ochiq dars o'tdim. Bu ochiq darsni o'tishdan maqsad o'quvchilarni matematika faniga yanada qiziqtirish, axborot texnologiyalaridan unumli foydalanishni o'rgatish. Bundan tashqari, maktabimizda 11-chi sinflarni oliy ta'lim muassasalariga tayyorlash maqsadida matematika fanidan to'garaklarimiz tashkil qilingan. Ushbu to'garaklariga o'quvchilarimiz muntazam faol qatnashib kelmoqdalar. Ochiq darsni maktabning bir guruh pedagog jamoasi kuzatib va baholab borishdi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.